Assalomu alaykum, Chimyonus kanalining aziz obunachilari, uzoq yaqindan bizni kuzatib borayotgan birodarlar, barchalaringa kun xayrli bo'lsin. Hafta kuniga payshanba 13 iyul 2023 yil, Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Qumtepa chorva bozorining yonida Sherzodlar xonadonida sotiladigan 20 ta sutga beraman aka. 20 litr sutga? 20 litrga. Ana shu mash, yana bir sigir bor. Bu da hisob ko'rsatamiz. Birodarlar, bitta ena bola sigir bolasidan olib, uchinchi bolasi keyin mana ikkita jaydar sigir bor. Xohlovchilarga buni kelib ko'rib olaversa, bular narxini aytmaymiz, ustida gaplashiladi. Ikkalasi ham bolasidan olib. Uniki nechinchisi? Birinchisi. Bu birinchisi, bu uchinchisi. Bularni ko'rsatib qo'yaman. Videolarimiz yoqsa, like yoqmasa, dislike bosib, savol va takliflaringiz bo'lsa, kommentariyada qoldiraverasiz. Kanalimizga mehmonlar, ekraningizning o'ng tomonida turgan obuna bo'lishni bossangiz, biz kiritayotgan videolarni muntazam ravishda kuzatib borishga muyassar bo'lasiz. Ego sigirni bolasi bir xil ekan, qora bola, qani? Ozgina yoshida farqi bor-a bularda? Kelishaveramiz, ha. Hisob, ikkala jaydar sigirni bolalari shu. Asosiy mashinami? Ha, mana. Uchinchi bolasi, nima olsa, necha kunlik bo'ldi? Bolasi bir haftalik shu. Bir haftalik? Qani? Jonivor yaxshimi? Juda yuvosh, mo'lli, tozalab yuryaptimi? Hozir yetalab. Bu qana bir odam? Foto ko'rsatanglar. Qana bir odam? Gibridku. Gibrid, simental gibrid-da. Hisob. Toshkent parvozdagi simental chatishganda. Ashtaqa, ashtaqa. Nu maket aytayapti o'zi. Shunaqa. Simental bas-da. Gibrid variant. Tashqariga olib chiqib ko'rsatib turib, foto yurgizib. Narx sotilayotgan qilib aytamiz-a. 20 ta sutga beraman. Narx sotilayotgan qilib. Endi 20 litr sutga beraman deyapman-ku. 20 litr sutga o'zaroq aytamiz-a. 30 million bas. Bunda kamroq. Gaplashamiz, ketdik. Tashqariga olib chiqaylik. Rossiyskiy poroda 50 simental gibrid variantidan. Bo'ylar 1 metr 35 santimetr 40 santimetr plus minus. Bolasi novvoz. Sutga kirgan sigir, mashallah. Mana tur shuna qarang. Qani? Ko'rsating ag'idan bag'idan. Bolasi ham buqa. Necha kunlik bo'ldi bolasi? Bir haftalik. Bir haftalik. Bir haftalik. Novvoz. Uchinchi bolasi dediga, tishi yaxshi ekan. Tishini ko'rdi, yana ko'rsatib qo'yamiz. Men tishini ko'rdim o'zim. Yana ko'rsatib qo'yamiz. Hozir aka hamma yo'g'ini ko'rsatamiz. Sog'amiz hozir. Nechta sutga? 20 ta sutga. Bir 18 ta ham beraversin. 20 litrni sog'ib ko'rsatib beraman. 20 litr sog'orasiz, 18 taga beraversiz. Bilmayapsiz meni. Yaxshi bo'ladi-da. Molni ko'ryapsizmi? Yuvoshligini? Molni zo'r yuvoshligi o'dar. Molni o'darligi zo'r. Bundan ortiq qanaqa mol kerak odamga? Molni zo'rini olaman deganga borman bir donaga. Molni ko'ring. Narxchi narxi, narxiga men o'dardir buni, narxi. Narx yopishtirib, yopishtirib aytaveramiz-da. 25 kami bu. Bunaqa gibrid, bunaqasi kam chiqadi. Sherzod oshirib beryapti. Yaqin etalash og'ru. Joydari mol basku 13 ha bo'pti joydari basu 25 millionlik ham basdi o'tda ochiq gapirish kerakda bu bozor savdo savdo qilib hamma xohlagan narxini so'raveradi puli bor to'g'rimi mumkin 30 million so'rar puli ko'pi ha o'shanchi yopishtirib aytaverganimiz yaxshi sotilayotgan narx qilib aytaylik sotiladi sotaylikmi oldi sotamiz molni qarang to'g'rimi ko'rgazmaga chiqqan yo'qmi mol to'g'ri ha nuqsoni bormi hozir? Yomon zo'r ekan. Xohlasa xudo sharmanda qilmasa molni aybi yo'q aka. Ilohim 18 litr sut bersa biz xursand bo'laveramiz. Novosdan qarang. Novos yaxshi. Onasi ham gibrid bo'ladi. Qayergadir dastavkasi bo'l. Dastavka vodiy bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab qilaylik 25 mingdan boqa aytyapsizlar. O'zbekiston bo'ylab. 25 mingdan boqa O'zbekiston bo'ylab. Ana qarang. Jonivor. Ketdimi O'zbekiston bo'ylab? Dastavkasimi? Ha. Xorazmga 4 millionda hisobi chiqarib yuboring. 4 millionmi Xorazm? Bilmayman, shunaqa deyishadi. Yo'q. Mayli, gap yo'q. Bo'pti, 23 ga ham bor, vodiy bo'ylab dastavkasi bor. Kelishdi-ya? Kelishdi-ga? Ha? Ha? 23 million kami bor, vodiy bo'ylab dastavkasi bor ichida. Vodiydan tashqariga nima qilamiz, nima edi? Kelishinglar dastak. Yo'q, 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 so'zi ketmaydi. Yo 23 million yaxshi so'rayapman men. Kelishgan holda qilib beraman. Dastakasi bo'ldi. Dastakasi kelishlar vodiy bo'ylab 5 platni. 20 ta sutga beraman men aka. 18 litr sutga beravering siz, xo'p deb.
18 litr. Sizga o'xshab hamma har xil boqadi. Dalada boqib, burganda boqadi, ajriqda boqadi. Va pechada boqadi. To'g'rimi? Biroq bug'doy bilan paxtada boqmaydi-ku. Ushaning uchun 23 million kam bor deymiz. 23 million, men eshitib turing, xo'p. 25 million O'zbekiston bo'ylab, xudo xolisa kelishilgan holda dastlabki qilib beraman. 23 million vo deb o'ylar. Ha? Ha? 23 million vo deb o'ylab kelishlarda agar xohlasalaring vodiydan yog'iga mashinada kelsalaring xullas mashina bilan kelsalaring arzon kelar. Arzonga tushar ekanda mana. Mana qarang. Ha. Mana. Sog'amizda hozir. Ketdi sog'aylikchi. Mana. Ketdi. Bunaqa yoshi go'zalidan. Ha, gap yo'q. Ko'z temas, iloh mol yaxshi ekan endi 23 million bilan oson bo'lsa, og'zi bir chekasidan chiqib ketaveradi. Bunda ham hadib ham uchratmaymiz. Ha, to'g'ri, hadib uchratmaymiz. 23 million pulda ham oson bo'lsa, bitta odam jigari ezilib ketadi topkinga deb. Hoppa. Novos qarang, mana go'zalligini qarang, novos. Bir borgandan keyin bir 25 ta sut berganda edi. Bo'g'irda 25 ta bu hali mol dam olsin ko'radi. 25 ta indamay beradi. 18 litrga beraveramiz o'rtoqlar. Ha, borgandan keyin lohim ko'paytirsin sutni. Yaxshi qaranglar sigirga inshaalloh. Yaxshi bo'ladi. Osoq ko'rsatib beramiz. Cho. Haydi. Matta mana 2 ta sigirim bordi. Qoravollar 3 ta sigirim bordi, mana qarang. Mana shu mana sigirim bo'ladi. Cho. Jonivor, eng zo'r sigirlardan biri mana shu. Ma to'qal variantida bu rossiyskimi, gibridmi bilmayman. Qani sigirlarni, udarlar. Qiziqqanlar telefon qilaverasizlar bunga ham. Gazini berib qo'yasizlar, kelib ustida ko'rib. Ular narxini bilmayman lekin. Ustida ko'ringlar, ustida qiziq. Bularda narxi bu mana bularda narxi kelishiladi. Bollarni ko'rsatdim. Paqir qani paqir? Ona. Bo'ldi, endi o'ring. İdrib oldum torti. Turovni yemdimi? Yemayapti. Chorujon sog'inchi chorujon. Vazirlasinchi. Paqirni teshib varinchi paqirni. Ha. Ali. Torchi xopizda torni sozlaganda sekin yelinlar sozlaymiz mana. Ikkita tomondan. Ha, sog'in. Yuvashligi zo'r ekan. Ikki tomondan. Endi bugun yedirish kerakda, erta ham yaxshi ekan. Ozib bormasdan yedirish kerak bu sigirga, o'rtoqlar. Bu sigirni yaxshi yedirish kerak. Kunjara yem, to'rxa kepa endi qimmatis. Bolasi ham xudo xolasa inshaalloh xudo xolasa bir yilda bir 20 millionga yaqinlik navos qilib qolsa inshaalloh mazza qilasizlar. Bo'lsin, yaxshi niyat qilib aytayapman. İki kolla be dostum. Kavrulu tişi var ya dedi. Ondan ki o. Bırak gelin. He. Molu yuvaşlığı görüyorsun. Burada. Altı molu meyda ki. Bak. Hadi. Bak o yapsın ne kovalı. Molu zorunu olamadı yenge. Bir de baksın, maza akıllı baksın. Bak, nart gelişiler de. Ha. Aldaka, 23 milyon kamı var. Ortaklar talaş torçu olur orası. Bu ola gapiraveradi. Endi sizlar ham so'rayverasizlar. Ya, so'rayveradi-da, gapiraveradi-da, ye. Savdogarlar ham gapiraveradi. Hozir bozorda bitta qora olam oldi 22 million boqayapti-da, 22 million. Nechta suti bor desa? Bir 10 ta suti bor deydi. U ham aytyapti-ku bozorda odam ham. Sizlar ham aytaverasizlar. O'shaning uchun xudo xolasa oluvchi ham talashtirib olaveradi. Bozorni ko'rsalaring, xudo xolasa, xudo xolasa bozorlar ham yurib qolyapti, inshaalloh xudo xolasa. Talash torchi bo'laverasizlar. Paqir to'lar ekan, limmillar ekan. Aytayapman, 20 ta sutiyapti. Ilohim bersin. Ketdi. Ozginagina pauza qilib turdim, 2 minutgina, cho'zilib ketmasin. Deb mana sigir sog' bo'ladi deydi. 10 litrli paqirda bitta-bitta olaveradi. Ko'z temasin. Ko'ryapsizmi yuvoshligini, dumini? Yuvoshligi zo'r ekan, mashalloh. Xudo barakasini bersin. Pullaring o'zlaring bilan ketadi inshaalloh, xudo xolasa.
Talash torsi olasizlarda. Bir yildan keyin bo'lasiz ham o'zi xudo xolasa ancha pul qilib beradi. Ertadan tushirib olmay qarasalar shu chillasining ichida qochib qolsa yaxshi. O 7 oyga dor sovg'a olasizlar xudo xolasa. Bo'ldi aka mana ketyapman. Telefon raqamlari. Telefon. Hop, telefon raqam. Shoruq sanikini aytamizmi? 95 li 090 95 15. Bo'ldi turinglar. 95'li 090 95 15 telefon qilaverasizlar. Jonvor ko'rsatyapman, rahmat. Tesiya tomonidan ham sovg'a olasiz. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi olyapman sutni. Voh, jonvor. Sutni qarang, rahmat. Menga shunday bitta bilagi olib kelgan. Shunday qilib olar. Bilagi? Ha, bilagi. Rahmat. Narx bo'lsa, xudo. Bular narxda turadi. Kelishilgan holda beraman. Ha. Aytaveradimi? Bo'lga qarab aytaman. Ha, bo'ldi. Narxga to'g'radi, bular talash torchi olaverasizlar. Ozmoz-mozmoz bor. Ozmoz-mozmoz, narmanniki ham bor, talash torchi olaverasizlar. Mana og'ondama mazza qilish kerak-da, mazza qilib sog'ib 15 litr, 20 litr sut sog'ib bolalarga yedirish kerak. Xohlasa borib sizdan ham borib sotish kerak, sotib foyda qilish kerak. Bularni ham bolalarga ko'rsatdim. Qaddingiz va qadringiz baland bo'lsin, o'zingizni o'zingiz uchun qolaversa, yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling. Unutmang, biz yana ko'rishamiz, salomat bo'linglar.